O'rta Osiyo rus imperiyasi tomonidan to'liq zabt etilgandan so'ng o'sha davrda bosqinchilik harakati, ya'ni bosmachilar deb qoralangan to'dalar paydo bo'ladi. Ular Qizil imperiyaga qarshi kuchlar edi. Jelon Qurboshi ham o'sha to'dalarning biriga yo'lboshchi bo'lgan. Jelon So'x tumanidagi Demirsad mahallasida oddiy oilada dunyoga kelgan. Yoshligidan baquvvat va har tomonlama sog'lom yigit bo'lgan Jelonning asl ismi Abdul Qodir edi. Onasi yosh o'g'lini kelajakda Shayx Abdul Qodir Jeloniyday buyuk shaxs bo'lsin deya erkalatib, tojikchada Abdul Qodir Jeloniy apa, ya'ni onasining Abdul Qodir Jelonisi deya chaqirardi. Shu sabab mahalladoshlari Abdul Qodirni Jeloniy va so'ngra Jelon deb chaqiradilar. Jelon jismonan baquvvat yigit bo'lgani bois tez orada mahallasidagi eng zo'r polvon sifatida tanilib qoladi. To'ylarda tashkil etiladigan kurash musobaqalarida har doim g'olib chiqib, oliy sovg'alarni qo'lga kiritadi. Shuning uchun ham ba'zi mahalliy amaldorlarga yoqmas edi. O'sha paytlar mahallada o'g'rilik avj oladi. O'g'rini topolmagan mirshablar Jelonga tuhmat qiladilar. Qachon o'g'rilik sodir etilsa, mahkamaga Jelonni chaqirtirib, uni qiynay boshlaydilar. Qiynoqlarga chidolmagan yosh yigit mahalladan chiqib ketadi va atrofiga odam to'plab, Qizil imperiyaga xizmat qilgan mahalliy amaldorlar, kambag'allarni qiynagan boylarning mol-mulklarini talon-taroj qilib, atrofidagi odamlar hamda kambag'allarga tarqatib beradi. Tobora tarafdorlari ko'payib borayotgan Jelon Qo'qon xonligini bostirib olgan Rus imperiyasini ham tashvishga soladi. Ularga bo'ysunishni xohlamagan Jelonni qulga olish maqsadida Paramonov boshchiligida 300 ga yaqin imperiya askarlari So'xga kelishadi va Toyon tog'larida Jelon to'dasi bilan shiddatli jang boshlanadi. Bir hafta davom etgan urushda Paramonov mag'lub bo'ladi va bu mag'lubiyatning ovozasi butun O'rta Osiyoga tarqaladi. Jangda g'olib bo'lgan Jelonning esa obro' va nufuzi yana ortadi. Tarafdorlari esa ko'payadi. Biroq qo'shimcha askarlar kelib, nihoyat Jelonni mag'lub etadilar. Odamlari tarqalib ketgan Jelon dastlab Marg'ilonning chek qishlog'iga, undan so'ng Qirg'izistonning Aslonbob tumaniga borib, nomini o'zgartirib yashay boshlaydi. Jelonni o'z ko'zlari bilan ko'rib, u bilan gaplashgan shaxslar bilan bir necha yillar avval biz ham suhbatlashgan edik. Ularning aytishlaricha Jelonning bir o'g'il va bir qizi bor. Ular Aslonbobda yashaydi. 1972 yili mahalladoshlar va qon qarindoshlarini sog'ingan Jelon tilanchi sifatida So'xga kirib keladi. Sezdirmay yaqinlarining xonadoniga borib, ularning diydorini ko'rish baxtiga muyassar bo'ladi. Jelonni ko'pchilik tanib qolgan bo'lsa-da, hukumatdan qo'rqib hech kim unga seni tanidek, sen Jelonsan deb og'iz ochmagan. Jelon haqida juda ko'p ma'lumotlar bizga yetib kelgan va bu haqda tarixiy qissa yozilmoqda. Shu kungacha Jelon haqida kichik hikoyalar va tarixiy ocherk yozilgan bo'lsa-da, uning tarixi to'liq ifodalab berilmagan. O'rganishlar, izlanishlar davom etmoqda.